Thank you. Sog' bo'lingizlar, o'yinchilarimiz, omon bo'lingizlar, qarindoshlarimiz, urug'larimiz, sog' bo'lingizlar. Har doim to'ylarda yuringizlar, to'ylaringiz to'yga ulashsin. Mana shu davramizda ajoyib o'ynagan o'yinchilarimiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, to'yimizni tadini chiqaringizlar. Bugun kelin kuyovlarimiz uchun atalgan eng go'zal kun, kelin kuyovlarimiz uchun atalgan bugun asobi bir kun. Kelin kuyovlarimizni yana bir bor bugungi nikoh to'ylari bilan tabriklaymiz. Farhodjon, Elmiraxon, bir umr baxtli hayotingizda yana baxtli kunlar kechiringizlar nasib bo'lsa. Quchoqlaringizga farzandlar yarashib, unutilmas bu kechamizni hech bir zamon unutmaylik deb davramiz o'yinchilariga deb, davramiz o'yinchilariga deb to'y egalari nomidan qo'yilgan prezlarimizdan boshlaymiz. Marhamat qilib davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarga deb mana shu to'yimiz uchun atagan, qachonlardan mana shu to'yimizni kutib kelgan, bugun to'yda xizmatda izzatda yurgan, oyoqlari yerga tegmasdan to'yimizni buyuklari bo'lgan kuyov to'ramizni akalari nomidan qo'yilayotgan prezlar ila tanishtirib o'tamiz. Birinchi prezimiz kuyov to'ramizni Kamoljon akasi nomidan 50 lira prez, O'tkirjon ukasi nomidan 50 lira prez. Bundan tashqari kelin kuyovlarimizni tabriklab Farhodjon, Elmiraxon, Farhodjon, Elmiraxon sizlarni uzoqlardan bugungi nikoh to'ylaringiz bilan tabriklab nabiralarining nomidan Dianaxon, Dinaraxon nomidan bugungi nikoh to'ylaringiz bilan tabriklaymiz. Baxtli bo'lsin bobosi, qo'sha qarisin, baxtli hayotingizda nimaki yaxshi niyatlar bor bo'lsa sizlar uchun bo'lsin deb Dianaxon, Dinaraxon nomidan ham zo'r o'ynagan o'yinchilarimizga 30 lira prezimiz bor. Turkmanistondan asol bo'lib prezlarimiz. Bundan tashqari yana davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilar deb o'yinchilarimizga atab Hamid akasi nomidan 50 lira bir, 20 lira yana davramiz o'yinchilariga atadik. Hozir esa mana shu prezlarimizni boshlab ismlarini aniq bilmadik, ammo kuyov to'ramiz yonida turibdilar. Jumanazar ukamizni prezga taklif qilamiz. Mana shu yerda turgan oq ko'ylakda kostyumda turgan ukamiz, ismingizni bilmadik. Birinchi prezimiz Aziz ukamizga, Jumanazar ukamizga, Sakat ukamizga. Agar shular bilan yarashib o'ynayman deganlar bor bo'lsa, o'rtaga kelsin. Birinchi prezlardan boshlaymiz. Marhamat san'atkorlarimiz, bir muzika bo'lsin. Ismlari tutilgan kishilar marhamat o'rtaga. Marhamat.